Is this thing on? I can't tell, 'cause you never reply. They all gone, am I late? Did I miss the invite? Aka, ishxonangizdan ja bo'lsa haydab yuborasiz-da. Aka, ja bo'lsa shu ishingizni olasizda qo'limdan. Jonim olarmidingiz? Alloh bergan nimani yeyman? Alloh taolo rizqning bitta eshigini yopib qo'ysa, ikkinchisini ochib qo'yadi deydi, xotirjam ketaveradi va boshqalar uni xorlashlikka yo'l qo'ymaydi. Shuning uchun orif zotlardan biri aytadi, kimki Alloh taoloning qadar to'g'risidagi sirini tanigan bo'lsa, unga musibatlarni yengish albatta yengil bo'ladi. Demak, Alloh yozgan ekan. Demak, Alloh yozgan ekan. Yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay, yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqay? Aka, ishxonangizdan ja bo'lsa haydab yuborasiz-da. Aka, ja bo'lsa shu ishingizni olasizda qo'limdan. Jonim olarmidingiz? Alloh bergan nimani yeyman? Alloh taolo rizqning bitta eshigini yopib qo'ysa, ikkinchisini ochib qo'yadi deydi, xotirjam ketaveradi va boshqalar uni xorlashlikka yo'l qo'ymaydi. Shuning uchun orif zotlardan biri aytadi, kimki Alloh taoloning qadar to'g'risidagi sirini tanigan bo'lsa, unga musibatlarni yengish albatta yengil bo'ladi. Demak, Alloh yozgan ekan. Demak, Alloh yozgan ekan. Yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay, yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqay?